alloh taoloni bi ne'matibgan suhbatimiz payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning siyatlaridan boshlagandik ozgina davom bo'lamiz payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam sakkiz yoshga yetganlarida bobolaridan amakilari abu tolibni qo'iga abu tolibni o'nta bolasi bor edi u ham boy emas lekin o'z o'zidan payg'ambarimiz alayhialotu vassalom abu tolibni qa alloh taoloni hikmat sabab abu tolibda abdul muttalibni bor edi u kayf qiladigan narsalarni ichmas edi yolg'on gapirmas edi eng ishonchli odamlardan edi hamda zinoga umuman yaqinlashmagan zoti toza insonlardan birorta bir gunohlardan qattiq um, gunohlarga <laughs> aralash